بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من بقول بر مبارك كنده قرآن خدمتي يولد قلينجان كتبر إشلردن برنا تقديمات عرفست تربمس وهم بولسا أستاذمز Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining qalamlariga mansub u kishining mehnatlari Qur'oni Karimning tafsirini 30-chi juzini taqdimoti bo'lib turibdi. Ushbu 30-chi juz tafsiri bizning talabalik davrlarimizda nashr bo'lishiga to'g'ri kelgan. Islomiy bilimlarni o'rganishga shavq qilib, harakat qilib endi boshlagan bir davrimiz paytida 89-90 yillarda o'tgan asrning oxirlarida ustozimiz muftiy bo'lib tayinlanganlaridan keyin ushbu tafsiri hilol deb nomlangan silsilaning birinchi nashri, birinchi kitobi 30-chi juz kitobini nashri bo'lib o'tdi. O'sha davrda bu kitobni ahamiyatini bir oddiy talaba sifatida, o'sha davrning talabasi sifatida men ayta olamanki, xalqimizning ruhiyatida, ma'naviyatida bir inqilob qildi desak bo'ladi. Qariyalar, yosh keksa kishilar bu kitobni ko'zlariga surtib yig'lab qabul qilganlar. Biz talaba ilmlar bir dona tafsiri hilolning o'sha 30-chi juzi borganida shu bir donasini bir-birimizdan navbat kutib, bo'shashini poylab turib o'qigan kunlarimiz edi. Ana shunda bir katta bir xizmat bilan boshlangan, katta bir mehnat bilan boshlangan va Allohning izni bilan katta bir natija bilan natija bergan ushbu tafsiri hilolning 30-chi juz'i o'sha birinchi nashr etganida xalqimizga juda katta xizmat qilishiga sazovor bo'lgan edi. Bugun ana shu 30-chi juzni qayta nashri xalqimizga oson bo'lishi uchun mu'min musulmonlar yana ham ko'proq foydalanishlari uchun ushbu kitobni qayta nashri alhamdulillah mana amalga oshdi. Mu'min musulmonlarning qo'llariga yetib bordi. Ustozimiz Alloh rahmat qilsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning Iymon deb atalgan asarlaridan keyingi ikkinchi mehnatlari qilgan mehnatlarining samarasi edi bu o'sha davrda. Birinchi bo'lib Iymon degan kitoblari chiqdi, ikkinchisi ushbu kitob chiqqan edi. Xalqimiz uzoq yillik o'sha qizil shoralar terrori ostida dindan, diyonatdan uzoqlashib qolgan, dinini o'rganish imkoniyati yo'q bir holatda birdaniga Alloh taolo o'zini rahmatini yog'dirib, shayxga o'xshagan, ustozimizga o'xshagan kishilarni o'zini diniga xizmat qilishga muyassar qilganidan keyin birinchi bo'lib mu'min musulmonlarning qo'liga yetib borgan Qur'oni Karimning tarjima Se tafsiri edi bu. Tabiiyki, chanqoq bir xalqga bu o'z davrida malham o'rnini bajarib, minglab musulmonlarimizni, millionlab mu'min musulmonlarni hidoyatiga, ular dinini to'g'ri tushunishiga, Qur'onni to'g'ri anglashiga xizmat qilgan asar bo'lgan edi desak kifoya qiladi. Inshaalloh, bu bugungi taqdimoti bo'lib turgan Tafsiri Hilol kitobi ana shunda bir katta muqaddima bilan boshlangan edi. Katta bir xizmat bilan boshlangan edi. Chunki hazratimiz o'zlari aytardilar, 80-chi yillarda ushbu kitoblar hali birov nashr qilishi, bu kitoblarni tarjimasini bosishi haqida o'ylash mumkin bo'lmagan, fikrlash mumkin bo'lmagan paytda kechalari to'planib, o'zimiz bilan ham fikr bo'lgan kishilar bilan nima qilib jamlanib nashr etiladigan tarjima qilinadigan, ta'lif etiladigan kitoblarning rejasini tuzib maslahat qilganmiz. Alloh taolo mana bugun o'shalarni chiqardi deb o'sha davrda aytgan edilar. Bugun ham hazratimizni bu kitoblari, Tafsiri Hilol kitoblari bir necha millionlab nusxa nashr bo'lgan kitob yana bu xalqimizni qo'liga inshaalloh chiroyli holatda yetib borish arafasida turibdi. Men bu Tafsiri Hilolni taqdimoti borasida so'zimda asosiy nuqtaga bir narsani qaratmoqchiman. O'zlari kitobni muqaddimasida yozganlar. O'sha ilk muqaddimada ham bor edi u. Hozirgisida ham turibdi shu muqaddimada. Bizi xalqimizga
oxirgi marta qachon o'zbek tilida Qur'oni Karimning tafsiri taqdim etilganini xalqimiz unutgan edi deganlar. Ya'ni 90-yillargacha xalqimizning qo'lida o'zbek tilida tarjima etilgan yoki bo'lmasam yozilgan, sharh qilingan tafsir yo'q edi. Oltinxon To'ra rahmatullohi alayhining tarjimalari Makka mukarramada nashr etilgan edi, lekin bu o'zbek xalqining qo'lida yo'q edi. İlk xalqimizning qo'liga bir tuhfa sifatida dini diyonatini o'rganishida hidoyat bir hadiyasi sifatida shayximiz bu kitobni xalqqa taqdim qildilar, mu'min musulmonlarga hadiya qilib berdilar. Mana shu taqdimot arafasida turgan ekanmiz. Hazratni bu kitobga qilgan mehnatlarini, bu kitobni xalqimizni ruhiyatida, ma'naviyatida, dini diyonatini o'rganishida ko'rsatgan katta-katta xizmatlarini e'tirof etgan holda aytamizki, inshaalloh bu yangi nashr ham millionlab mu'min musulmonlarni dinini to'g'ri anglashida, Qur'onini to'g'ri tushunishida, tafsirni o'qib, undan manfaat olishida juda katta xizmatlar qiladi degan umiddamiz. Alloh subhanahu va taolodan ustozimizga va ustozimiz rahmatullohi alayhini qilgan mehnatlarini o'zlariga ajr va zaxira qilib, oxirat savoblariga yozishni o'zidan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.